Sizlar bilan men Tajima Uzman. Final kubni olamiz yo'q, mana. Futbol o'ynaymiz. Keyingisi Portugaliya bilan o'ynaymiz. Agar sizlar keyingi qismga Portugaliya bilan o'ynashimizni ko'rmoqchi bo'lsangiz, albatta tomosha qiling. Nima degani bu? Qarab qo'shig'ida eng qizig'i. Biz yutamiz oltin kubokni. World Cup'da. Yo'q. World Cup'ni. World. Cup, Subeo, Subeo. Oho, Rossiya. Biz Rossiya emasmiz, biz rus emasmiz, biz o'zbekmiz. Yana bachacha kelyapti, ana bachacha kelyapti. Hozir gol qanday suqilganini man o'zinglar chiroyli ko'rasizlar. Uf. That's a perfect goal. Mana easy peasy. Suyuqli. Qaranglar qanday gol bo'lyapti. Mana bundan ketopti. Men boshga tegyapman. Mana boshga tegyapman, mana shunaqa bo'lyapti. Substitution it is. Nima? Ketish? There goes the ball. Ha. Bular boshlaydi, boshlaydi, chunki biz gol urdik. Yiqilasan menga kerak emas. Bechoramiz yiqilib, yiqilib tomirlari Beautiful footwork. Qo'tobdi-yu, lekin mayli gol uramiz. Pushing it forward. That was an amazing save. Hu-hu, xushgachalarmi? Comes to an end. Bo'lim yutdikmi? What the fuck? Ha, ikkinchi taym. It's the second period of extra time Buncha tez underway ikkinchi now. taym bo'ldi. Hozir men bularga ko'rsatib qo'yaman. Tepe! Losing possession. Tepishni bilmaydi bular. Bu qayerqa yuribdi? Tiqil mana qarab qo'y. Failed to keep the Pasmi? ball. Mana yaxshi bo'ladi o'zi. Heavy shot. Uhu, bizani bratish, bizani bratimizdan butun o'tib ketdi. What the fuck? Efsona qilish kerak bular. Mana bizaga bular butun olgan So bo'lsa we'll kerak. restart with that throw in. Nima? Qanday Varstroy? Nice through ball. Qal tiqilay buni endi tiqil. Be able to get in behind the Bo'lmay defense. chalmasam bo'lmaydi. Good defense. Chalib bo'lmaydi mana sanga. Keeping possession nicely. Tezlash, tezlash. Struggling to Gol! Mana! Manduzik o'qishim shartmi o'zinglar o'qib olasizlar. Mujik. Golni ko'ryapsanlarmi mujik. Subs getting ready. Again. Again deb tugab qoldiki. You what the fuck is this? Bir lahza what the fuck? It wasn't the smoothest of the finals, but the Xullas yutdik. Mehmonlar, hammadan hali ham badbo'y hid kelyapti. O'tgan yilgi yuziga surtiladigan gel ko'rsam hali bo'sh. Nima? E, obbo, endi bu hidni qanday daf qilasan? Goodrich Air Pocket. Nima? Nima she'r talent to send the ball into the net at crucial moments is exactly what it takes to send the team to the top. Oltin kubika, kubika, rubika, rubik, rubik, dubika. Mana biz yutdik. Mana endi Portugaliya Ronaldo bo'lib suv qilamiz. Hammasini yo'q tashlaymiz. O'zinglar ko'rasizlar Ronaldoni. Mana shu o'yin qayta ishlaymiz. Every flag, every color, we wear with pride. Ha? Mana Portugaliyadan Ronaldo chiqishi kerak bu. Bu. Tepamizda. Looking to find space. Amazing shot. It has to be. It's a real challenge for the keeper. Oho, sal Well timed qoldi. Tackle. Golden opportunity. Ё-моё! Ronaldo! Gol! Roni biladi. Roni biladi. Nima? Mana bu yo'qali. Bittasi tepyapti, shtangaga tiyapti. Bu qaytyapti bu. Qandaydir Ronaldo kelyapti, suqib ketyapti. Suy qilib. Suy qilganda faqat. Ronaldo emasmidi bu? They've decided that now Yo, is bro. the time for him to go. Nima bu, yuzini maska taqib qo'ygan. There goes the ball. Ey, bor. Fails to keep the ball. Seeking out a passing lane. Pas beradi deyapti, Reads rostdan the to'g'ri play aytibdi. beautifully. Chiqib ketdi. Kimlar chiqdi? Faqat They are bizdan making a change. emas. Bizdan chiqqan manimcha. Ha, aytganimdek, bizdan chiqqani yo'q. So we'll restart with that throw in. Pas. Pas mana unga. Mana unga pas ber. Pas. It's in! Plenty Ah, of power bilib in qoldi. that. A great save. A Real great class. Save. Close. Oh my gosh, no way. No way. Good play. No way. One-on-one. Mana shu gol ursa bo'lardi lekin. Thread it Suy. Through. Carrying the ball forward. Tip. Unga pas berishing shartmi? Good Ha, ball mana. movement and a decent Ronaldo position pas here. beryapti va boshqasi tepyapti va Clear sight of Nima? goal. Goalkeeper What the fuck relatively in is trouble. this? Hali 7 minut bo'ldi. Yutdik biz 7 minut ichida. Ikkita o'yinni yutib oldik. Portugal, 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 Roni biladi, Roni biladi. Mehmonlar, hammomdan esa hali ham badbo'y hid kelyapti. O'tgan yilgi yuziga surtiladigan gel ko'zdan pana bo'lish vaqti keldi yo. E, obbo, endi bu hid Tualet haqida nima balo ma'lumot berishyaptimi? Oltin ko'pik bizaniki bo'ladi. Endi Messi bilan o'ynaymiz. Messi Argentina 2022. Aniq ugla, shtraf yo penalti olinayotgan bo'ladi yoki отворотmi? Ish. Ikkovi hammasi. Ha, degan. Messi emas, mana Messi deb yozib qo'ygan. Faqat san. So we'll restart with that throw in. Great intervention that ended the opposition players pushing Jesus, forward. ё-моё. Bu Techno bilan nima bo'ladi? Nima? Yi. Bucha. Might be Yo, able to bro. get in behind the defence. Yo bro, yo bro, yo bro, yo bro. Yo yo yo, yo, bo'la, bo'la. Oxirgi kelganda tirik qoldi. Reads the play beautifully. Losing possession. Ha, to'g'ri Chances hozir. On. Heavy shot. Yo'q, bu to'xta, u gol! Gol! Cristiano Ronaldo suqqan deymiz, lekin yo'q. Kim suqdi o'zi? Kim suqdi? They're making a change. Kim suqdi? Bilib olaylik-da. Kim suqdi? Marinami, Shapirami, Romelomi? Ozgina kutib turinglar. Ozgina kutib turinglar. Bo'ldi, keldim, do'stlar. Suv. Bo'ldi, suv emas. Again. Mbappe? Yo, what the fuck? Mbappe ham bo'lmadi. Fails to keep the ball. What the fuck? Mbappe ham bor ekan. Real Madridga Mbappe o'ynamayapti, men bilmasdim. Square pass. Square pass. Alves, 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 tep. Losing Nima bola possession. Tepmaydi. Hozir Carrying the bitta ball mana forward. bunaqa yiqitamiz. This is it. We have a winner. Qizil bersa tamom, man They uxlayman. have passed everyone Qilib. else and seized the victory. It wasn't the What the smoothest fuck? of the final. O'yin tugabdi. Alpen Gold yorqin ta'mi. Xushkayfiyat ulash. Xushkayfiyat ulash kerak. The ball into the net at crucial moments is exactly what it takes. Ura, yana yutdik. Endi Braziliya. Braziliya kim o'ynaydi? Esimdan chiqib qolibdi deyarli. Braziliyaga kim o'ynashi deyarli esimda yo'qda. Nimadir bo'lyapti-da shu. Auto ovozi kelyapti-da. Boshim 0-0. What the fuck is this? Uy, mana shularga pas Trying to berish find kerak the o'zi. Target man. Knocks it towards to the front. U 7 raqamga o'ynaydigan Paquet. Good ball movement and a decent Sagalati. Position here. Qotdi, qotdi. Neymar, Neymar. That's half time in extra time. There's nima? still 15 minutes to go. What the fuck? Tugadimi? What the fuck? Ha, tugamabdi, tugamabdi. Quick Neymar turnaround bor for the ekan, players and Neymar. the second half of extra time is underway. Fails to keep the ball. Beautiful footwork. Casio, Casio, Casio. Nice block. Great anticipation there. The Ah, goalkeeper qolma has done qoldim. exceptionally well. İyi, Good play, one on one. Yo'qol, yiqil, ur. Boshim nima bo'ldi? Losing Ke, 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 ke. Mana, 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 man borman, man borman, man For borman. winning back possession. Mana do'stlar, hozir qayt. Mana hozir yana qaytdim. 0-0 hozir qanday? Looking for options. Ey, yomon vaziyatda. Square pass. Well-timed tackle. Chance in the box. Neymar. Voy, zo'r tepgandi, lekin gol emas, afsus. Yiqitish kerak. Neymar to'g'ri mana puf. Fails to keep the ball. It's in. Plenty of Ey, man pas berib mana unga urmoqchi edim. Great opportunity for a great player, but not a great finish. Sanlarni hozir basharalarni yomon bosib qo'yaman-da. Launching it long. A winner hasn't been decided yet, and we are heading towards the nerve-wracking penalty shootout. Afsus. Deyardimi? Ha. Richardson. Tep. Emphatic finish. Birinchi gol. Brilliant stop. Ishladim. Neymar golsiz qoladimi? Albatta ham. Neymar suqdi. Absolutely Oyog'i bilan ham suqib qo'yishdi. O'rta tepsa nima bo'ladi? No mistake. Nima? What the fuck is this? Rattles the Yo, post. bro, is this? Rabins. What a penalty. Yo'q, g'alati gol, lekin gol. Let's congratulate the winners who won the final victory after a tough penalty shootout. Picha qiladi. 202. Alpen Gold yorqindami? Xush kayfiyat ulash. Ha, xush kayfiyat ulasholmayman, chunki men video olyapman. Hozir video, xayr.